Dayuslar. Xotini bozorda beibo so'zlar, singlisi Dubayda jazmanin ko'zlar, kelini shim kiygan qalbingiz muzlar, qizg'anish neligin bilmas beyuzlar, qiyomatga beor qalbi ma'yuslar, ahli ayolini sotgan dayuslar, namoz o'qimaydi hatto buvasi, ko'chada qo'shmacha katta xolasi, yarim yalang'ochdir kichik bolasi, faqat dunyoga xos dardu nolasi, past qiymatli bozor qalbi ma'yuslar, o'zin jahannamga otgan dayuslar, xotini yomon yursa parvosi yo'qdir, lug'atida fahshu zinosi yo'qdir, iffat deb atalmish ziyosi yo'qdir, ahli mo'minlardek hayosi yo'qdir, sarg'aygan bir mozor qalbi ma'yuslar, do'zax sharpasini totgan dayuslar, nomi er atalgan bilan er emas, haqiqiy erkaklar ani yer demas, salonlarga qatnar qizi basma-bas, unga choyxona-yu dollar bo'lsa bas, ko'zi yoshi shashqator qalbi ma'yuslar, g'aflat komida don qotgan dayuslar, yana choyxonada gapni do'ndirar, emish xotinchasi yo'qni yondirar, hatto налог chini gapga ko'ndirar, gah desa erini qo'lga qo'ndirar, asli yo'q zohir bor qalbi ma'yuslar, goho erlikdan so'z qotgan dayuslar, kelini engashib hovli supurar, u esa so'rida nosin tupurar, ibodat mahali uyquni ep ko'rar, hijobdan qilar or qalbi ma'yuslar, g'aflat dunyosiga botgan dayuslar, iymonsiz ishlari yozibdi falak, ayollar ko'chada sochi chambarak, pul topish dardida jonlari halak, erkakmisan o'zi yoki hezalak, asli u bekadir sizchi raislar, xotinlar pulini yeb yotgan dayuslar, hali qiyomat bor kelgaydir yelib, bag'ringiz o'yibon qalbingiz tilib, jannat darvozasi oldiga kelib, asli nomingizni olasiz bilib, yig'lagaysiz zor zor qalbi ma'yuslar, jannatiy o'rnini sotgan dayuslar.